Voh! Voh, i! Nima qilyapsan, Vahob? Yo, araqni qotilini qilayotgan ishini qara. Tiri, yo, shug'ullanyapti. Yo! Oktagonga chiqasan sana. Ha? Ha, Shamil tug'ilgan kuni ekan bugun. Yo'q. Спрашиваешь, man bekorga ichadigan kiyim kiyib oldim. Yo'q, водка, водка, белуга. Ketdi. Hozir. Voh, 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 jiringlashini qara. Jonli holatda buni ovozi. Xush kelibsizlar-da. Olinglar, ham maza qilib choy ichamiz, hozir non olib kelaman. Ol. Ya Shamil, bu tug'ilgan kunga o'xshamayapti bu dasturxon. Uni qani buni? Bodringni eri qani? Yo'q, undan olib kelmaganman. Shu bugun ichmalaring xatyapti. Yig'ishtirib yuborganman вообще. Men ketdim. To'xta. Yomon ziqna bir qurumsoq bolada bu. O'zimizgini ichamiz. Yomon qurumsoq bolasan. Запаска yo'q endi. Shuni ichib. Mana shuni solamiz-da. Yo'qchilik eshik qoqqan payt muhabbat derazadan qochar ekan. Oh! Bitta zo'ri bor. Hayotda o'zing to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlar fikri har kuni o'zgaradi. Sen ayt.